Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Har birimizga bir marta bo'lsa ham Amerika tog'chalarida uchishga to'g'ri kelgan bo'lsa yuragim tushib qoldi kabi iborasi tanishdir. Lekin bu vaqtichog'likni jarlikning bir necha kilometr ustida aholisiz cho'lda, suv ustida yoki suv ostida joylashgan shosse yoki trassalar bilan solishtirib bo'lmaydi. Biz sizga ushbu videoda dunyodagi eng aql bovar qilmaydigan yo'llarda sayohat qilishga taklif qilamiz. 1. Guolian tunneli, Xitoy. Kilometrli tunnel Guolian tog'li massiv orqali o'tgan xuddi shu nomli qishloqqa olib keladi. 1970-yillarda aholi o'zlarining kuchlari bilan tunnel va oynalar qazishgan, o'zlarining qo'l asboblarini ishlatib. Tunnelning kengligi 4 metrga teng, shuning uchun ham haydovchilar juda ehtiyotkor bo'lishlari kerak. 2. Mekong relslaridagi bozor, Tailand. Bir qarashda Mekong bozorlari boshqa yuzlab bozorlarga o'xshaydi, lekin faqat poyezd ovozi jaranglashigacha. Poyezdning yo'li to'g'ri savdo qatorlari orqali o'tadi. Deyarli soniyalar ichida savdogarlar o'z mollarini va ayvonlarini olib tashlaydi, 15 km harakatlanadigan poyezdni o'tkazib. 3. Yungas Round, Boliviya. Yungas yo'li Boliviya shaharlari La Paz va Coroicolarni birlashtiradi. 3300 metr dengiz sathi balandligidan 360 metrgacha tushib, u ko'plab ilmoqlarni hosil qiladi. Ularga kirmoq oson emas. Yo'l juda torligiga qaramasdan bu yerda hattoki yuk mashinalari yurishadi. Ko'pincha bittasiga uzoq orqaga yurishga to'g'ri keladi. 4. Air shossesi, Avstraliya. Ushbu yo'lga qarab u xavfli ekan degan fikrga kelish albatta qiyindir. Lekin Avstraliya shossesining 1660 km'da aholining yashash joyidan uzoqda bo'lgan joyda avariyalar soni juda ko'p. Buning sababi shundaki, peyzajlari shunchalik bir xilki, haydovchilar uxlab qolishadi. 5. Shayton burni temir yo'li, Ekvador. Shayton burni temir yo'li shu nomli qoyadan o'tgan 800 metr balandlikda qat rostlagan. Yaqin vaqtgacha shu yerda turistlarga vagonlar tomida yurishga ruxsat etilardi, lekin bugun esa taqiqlanadi. 6. Panban temir yo'li ko'prigi, Hindiston. Panban ko'prigi Hindistonni shu nomli qit'aga oid joyni bog'laydi. 1964-yilda ko'prik Polsk ko'rfazi kuchli shamollari bilan buzilgan. Shuning uchun shamol tezligi 55 km/soatdan oshganida poyezdlarga maxsus tovush uzatiladi, bo'lishi mumkin bo'lgan xatar haqida ogohlantirish uchun. 7. Qoraqum shossesi, Pokiston, Xitoy. 1300 km'li Qoraqum shossesi dunyodagi eng baland tog'li xalqaro shosse deb hisoblanadi. Uning qismlaridan biri 4600 metr balandlikdan o'tadi. Yozda bo'ladigan muson yomg'irlari ko'pincha yo'lni yuvib yuboradi va o'pirilishlariga olib keladi. Qishda esa shosseni ob-havo sharoitlari va lavina ko'chish xavflari uchun yopib qo'yishadi. 8. Passage du Gua, Fransiya. Bir qarashda oddiy ko'ringan bu yo'l Noirmoutier orolini Fransiyani qit'aga oid joyi bilan bog'laydi. Lekin suv ko'tarilishi vaqtida u butunlay 4 metrli suv ichiga sho'ng'iydi. Yurish uchun kuniga 2 mahal mumkin bo'ladi. 9. Leh Manal shossesi, Hindiston. Leh Manal shossesi bir necha yuqori tog'li dovonlardan o'tadi, 4-5 kilometrgacha balandlikda. Yo'l juda ham tor va bu bilan mahalliy aholiga mashinalardan katta tezlikda o'tishga xalal beradi. 10. Tianmen tog'idagi yo'l, Xitoy. 11 kilometrlik 99 ta qayrilishi bor yo'l Tianmen tog'i cho'qqisiga olib boradi. Unda Buddha ibodatxonasi joylashgan. Ayrim joylarida burilishlar orasidagi masofa 200 metrdan kamroqdir. Shuning uchun ham haydovchilar doim sergak bo'lishlari kerak. 11. Yuni sho'rg'oqi orqali yo'l, Boliviya. Yuni qurigan ko'li orqali o'tgan trassa dengiz sathidan 3650 metr balandlikda joylashgan. Mahalliy peyzajlar shunchalik ajoyibki, ularda yo'qolib qolish hech gap emas. Mobil telefonlar esa bu yerda ko'pincha foydasiz. Bu yerga ekskursiya bilan borish balkim xavfsizdir, lekin mustaqil borishni keragi yo'q. Ustiga ustak kechqurun bu yerda ko'pincha -30 gradusgacha sovuq bo'ladi. 12. Skipper's Canyon orqali yo'l, Yangi Zelandiya. Ko'p sonli chuqurliklar, jarliklar va qiyaliklar, kutilmagan burilishlar, osma ko'priklar va yo'lni kuchli qayrilishlari bu Skipper's Canyonidan o'tishdagi hamma syurprizlar emas. Avtomashinalarni prokatga beradigan mahalliy firmalar bu yo'lni bosib o'tmoqchi bo'lganlarga hattoki sug'urta ham berishmaydi.
13-chi James U. Dalton nomidagi shassi Alyaska AQSh. Ushbu 666 kilometrli shassini faqatgina 175 km asfalt bilan qoplangan, qolgan qismini shag'al ustidan o'tish kerak bo'ladi. Bütün yol davomida faqat 3 ta aholi yashash joyi, 3 ta zapravka va faqat 1 ta tibbiy punkti bor. Har bir shu trassaga chiqmoqchi bo'lganlardan mahalliy politsiya Alyaskaning qiyin tabiat sharoitlarida tirik qolish uchun zarur narsalar bilan ta'minlangan ekanligini tekshirishadi. 14-chi bulutlarga boruvchi poyezd Argentina. 217 kilometrlik temir yo'li davomida poyezd 21 ta tunnel, 42 ta ko'prik va viaduk, 2 ta spiral va yana 2 ta zigzagdan o'tadi. O'zining romantik nomini yo'l o'zining balandligi yordamida kiritgan, unda ba'zi kesiklar joylashgan. Ba'zida u shunday kattaki poyezdlar to'g'ri bulutlar orqali o'tadi. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.